Raks geçsiz, nur ustiga nur bo'lardi. Jahongir, qarang, biz uchun katta e'tiborlari bilan ko'zlarimizni quvnatib mehmonlarimiz shunaqa bir chiroyli tabassum qilishyapti. E'tibor bilan, e'zoz bilan o'tirishibdi. Ularga atab she'r o'qigim keldi. Bu diyorda oru nomus, shanu shavkatdir ayol. Mehru shafqatdan yaralgan, mehru shafqatdir ayol. Olam uzra bir quyosh bor, bitta oy bordir valik. Yerdagi nur, mohtobon, shams tal'atdir ayol. Ayol olam charog'i, nur bo'lib dunyoga kelgansan. Mehr daryosi ichra dur bo'lib dunyoga kelgansan. Ishonmasman, bu dunyoning pari, qilmonu huriga farishta sen o'zingsan. Hur bo'lib dunyoga kelgansan. Naqadar go'zal ta'rif, albatta bu ta'riflarni qancha aytsang, nazdimda shuncha kam. Bilasizmi, hozir men biroz qolib ketishga majbur bo'ldim. Buni boisi bor, hurmatli Dilnoza. Nimagaki san'atkorlar ketma-ketligi bardavom bo'lmoqda. Navbatdagi hurmatli san'atkorimiz, Sohir Nafas ijodkorimiz o'z tashriflari bilan juda ham xushnud qildilar. Bu kim degan sizning savolingizga, aziz mehmonlarimizning savollariga qisqa qilib javob berishga tayyormiz. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Mavluda xonim Asal Xo'jayeva. Arzaklar, salom, sarvar, marhamat. Osiyo Grand Tantana Zalida.